Shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz, qaranglar, ajoyib model, qizlar. Badanga yoqadigan yumshoq, mayin narsa. Razmerlari 42dan 48gacha. Man 42sini kiyib ko'rsatdim, shunaqa chiroyli, manga juda yam yoqdi. Mana, kimga kerak bo'lsa, kelinglar, hammanglarni kutaman. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar. O'tgan yili buni boshqacha, sal ozgina farqliroq modelini sotgan edik. Juda chiroyli, kiyganda zo'r, рабочий кармашка lari bor, belida shunaqa пояс i bor, juda chiroyli. Hammanglarni kutamiz, qizlar, kelinglar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar, toshlarni qaranglar, qo'l ishlari bilan bezab berilgan, рабочий кармашка lari bor. Razmerlari 42dan 48gacha. Materiali yumshoq, badanga yoqadigan narsa, ajoyib model. Qizlar, hammanglarni kutaman, kelinglar. Yangi mavsumda chiroyli ko'ylaklar bilan qarshi olamiz, hammanglarni kutib qolamiz. Qizlar, joylar, shunaqa qo'l ishlari bilan bezab berilgan, qaranglar, juda chiroyli. Yenglari shunaqa, belida пояс i bor, etaklarini qaranglar, shifon bu, qizlar, juda chiroyli. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Razmerlari 42dan 48gacha. Bir biridan chiroyli, ajoyib modellarimiz judayam ko'p. Ayniqsa ishlaydigan, o'rangan qizlarimizga judayam chiroyli turadi. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar, рабочий кармашка lari bor, ozgina плиссировка qilingan mana bu yerda, складка. Orqasini qaranglar, chiroyliligini, yenglarini, yengida shunaqa ozgina отрезик i bor, gullari shunaqa chiroyli. Ajoyib modellarimiz judayam ko'p, bir biridan chiroyli. Hammanglarni kutamiz, qizlar, kelinglar. Razmerlari 42dan 48gacha, +6 qo'shasizlar, o'zimizdan razmer bo'ladi. Hammalaringizni kutib qolamiz. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar, ajoyib model. Yenglarini qaranglar, shunaqa chiroyli украшения lar bilan bezab berilgan, рабочий кармашка lar bor, belida пояс i bor, man uni taqmadim. Oldi замочка da, pastgacha ochiladi. Juda chiroyli modellarimiz bor, qizlar, kelinglar, hammanglarni kutaman. 42dan 48gacha razmerlar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar, ajoyib model. Bunichi materiali satin, paxta bilan ipini aralashgani. Yenglari shunaqa chiroyli, yoqalarini qarang, juda chiroyli, manga judayam yoqdi. Razmerlari 42dan 48gacha. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli model, ajoyib украшения lar bilan bezatilgan, yenglari shunaqa chiroyli, фонарик qilingan, belida пояс i bor, shunaqa oldida shunaqa украшения lar, judayam chiroyli model. Razmerlari 42dan 48gacha, enimdagisi 44 razmeri. Qizlar, judayam chiroyli model. Mana, kim to'yga, bayramlarga keladigan bo'lsa, ajoyib modellarimiz judayam ko'p. Hammanglarni kutamiz, qizlar, kelinglar. Shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz, qizlar, kiyganda judayam chiroyli turadi. Razmerlari 42dan 48gacha, enimdagisi 42 razmeri. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar, kiyganda juda chiroyli. Razmerlari 42dan 48gacha, enimdagisi 42 razmeri. Materiali shunaqa chiroyli, yumshoq, ajoyib model. Yozga ham, bahorga ham kiysa chiroyli, kuzlarda ham. Shunaqa chiroyli украшения lar bilan bezab berilgan, пуговица lari chiroyli, juda chiroyli, yumshoq, yengil, рабочий кармашка lari bor, beli резиночка da, юбочка si. Kelinglar, qizlar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli model, kiyganda juda chiroyli, qaranglar, ajoyib, man juda yaxshi ko'rdim. Oldida замочка si mana shu yergacha, рабочий кармашка lari bor, belida shunaqa пояс i bor, juda chiroyli, ajoyib model. Razmerlari 1, 2, 3, man uchini kiyib ko'rsatdim. Kelinglar, qizlar, hammanglarni kutamiz. Bir biridan chiroyli modellarimiz judayam ko'p. Bunichi, qizlar, sizlarga 1 million qilib beraman, kelinglar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli ko'ylagimiz, qaranglar, ajoyib model, yumshoq, yengil, badanga yoqadigan narsa. Bu satin, usti атласовый, ichi хлопок, shunaqa yumshoq, yengil, yenglarni qo'yib yuborsanglar bo'ladi. Oldida пуговица lari bor, belida shunaqa шнурочка bor, juda chiroyli, кармашка lari bor, ajoyib model. Buni o'zbek razmerida 58gacha razmerlari bor. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Shunaqa chiroyli model, qaranglar, ajoyib ko'ylak. Bayramona shunaqa shohona ponilarimiz bor. Qayerga kiysalar ham juda chiroyli, qayerga borsanglar ham juda chiroyli. Razmerlari 40dan 48gacha. Man 40 razmerni kiyib ko'rsatdim, ozgina bilishim kerak. Shunda 48 razmeri o'zimizni 54, 56larga ham keladi. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Bayramona shohona ponilarimiz juda ham ko'p. Qizlarjonlar, shunaqa bayramona shohona ko'ylaklarimiz bor, qaranglar. Kim shunaqa rangni yaxshi ko'rsa, man juda yam yaxshi ko'rdim. Kelinglar, hammanglarni kutamiz. Qaranglar buni chiroyliligi, yonib turishini, toshlarni qaranglar. Пуговица lar bilan bezab berilgan, рабочий кармашка lar, bu etaklari shunaqa chiroyli, juda chiroyli. Man juda yam yaxshi ko'rdim, ajoyib model. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Buni chiroyliligini qaranglar, qizlar, juda chiroyli, ajoyib model. Man juda yam yaxshi ko'rdim. Razmerlari 44dan 50gacha. 44ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa bayramona shohona ponilarimiz bor, kelinglar. Hammanglarni Lady Lorida kutaman. Shunaqa chiroyli poni, qaranglar, ajoyib model. Buchi shifon, пуговица lar bilan bezab berilgan, belida shunaqa ремень i bor, yenglari shunaqa фонарик qilingan, ajoyib model, yumshoq, yengil. O'zimizni razmerda 56ga ham keladi. Shunaqa desam tushunasizlar, chunki bir, ikki, uch desam, nima u, o'zingizni razmeringiz deyishadi. Mana o'zimni razmerim emas, do'mboqlarni razmerini aytdim. 56, 58ga ham keladi, kelinglar. Juda chiroyli, qaranglar, ajoyib model. Man judayam yaxshi ko'rdim. Belida belbog'i bor, man uni taqmadim. Razmerlari o'zimizni 60ga ham keladiganlari bor. Juda chiroyli. Mana образный ko'ylaklarimiz, qaranglar. Bahorga, yozga eninglarda yo'li turadi. Dam olishga borishda kiysanglar ham shunaqa chiroyli. Kim oyisiga, buvisiga sovg'a qilmoqchi bo'lsa, tez kelinglar. Lady Lorida kutaman hammanglarni. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni qaranglar. Mana, chiroylimi? Oyijoninglarga, buvijoninglarga zo'r sovg'a bo'ladi 8-martda. Shunaqa chiroyli modellarimiz bor, qaranglar. Hayitlarga sovg'a qilsanglar, man judayam yaxshi ko'rdim. Shohona, bayramona ko'ylaklarimiz, shifon bu, плиссировка da, подкладка ХБшка, juda chiroyli model. Razmerlari 44dan 50gacha, 50ga, o'zimizdan 56, 58ga ham keladi. Bilishmayapti. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar, ajoyib. Razmerlari bir, ikki, uch, to'rt. Biri mani razmerim, shunda 42 razmer, olti qo'shasizlar, 48 bo'ladi. Eng kattasi 54, 56 bo'ladi. Shunaqa chiroyli, badanga yoqadigan yumshoq narsa. Buchi комбинированный, ХБшка и плюс trikotaj шёлка bilan birga, atlas. Judayam chiroyli modellarimiz ko'p, kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Man juda yaxshi ko'rdim bu ko'ylakni. Buchi рабочий, mana bu пуговица lar hammasi ochiladi. Mana toshlarni qaranglar, buni qaranglar, bezagini qaranglar. Manimchachi, bu ikki qat qizchalarga ham zo'r turadi, anavi do'mboq qizlarga ham zo'r turadi. Orqalarini qaranglar, shunaqa chiroyli model, yo'qdek turadi eninglarda. Belida пояс i bor, man uni taqmadim. Ajoyib model. Yenglarni xohlasanglar ko'tarib qo'ysanglar bo'ladi. Buchi ham молодежка ga ham ketaveradi, ham o'rta yoshdagi ayollarga ham ketaveradi. Shunaqa chiroyli model, qaranglar. Buni jigarrangi ham bor, u Afsona filialimizda. Juda chiroyli. Mana. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Razmerlari 42dan 48gacha. Enimdagisi 42 razmeri. Hammalaringizni kutib qolaman. Qizlarjonlar, двойка. Shunaqa chiroyli, qaranglar. Ko'ylagi satin, kiygani juda chiroyli turadi. Mana bo'ksalarni ham bildirmaydi. Ajoyib model. Mana образный ishlangan, shunaqa chiroyli. Ustida mana shunaqa лён накидушка si bor, juda chiroyli. Обманочка qilingan, mana shunaqa вставочка lar qo'yilgan. И пуговица lari, shunaqa украшения lari. Yengi mana shu yerda ko'ylagini juda chiroyli, ajoyib model. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Razmerlari 44dan 50gacha. Большой мерка roq, 60larga ham kelsa kerak katta razmeri, chunki man hozir 44ini kiydim, bu menga ancha katta. Hammanglarni kutaman, qizlar, keling. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni go'zalligini qaranglar. Shifon, натуральный ткань. Juda. Juda chiroyli украшения lari bor. Yenglari shunaqa chiroyli, ajoyib model. Razmerlari 44dan 50gacha, 50ga больше мерка, 60larga ham keladi. Shunaqa chiroyli, ajoyib modellarimiz ko'p. Hammanglarni kutamiz. Kelinglar. Qizlarjonlar, bu konini qaranglar. Ajoyib двойка. Shunaqa chiroyli. Qaranglar, o'zini logolarini qo'yishgan. Shunaqa chiroyli двоечка, kiyganda juda chiroyli tashlanib qaranglar. Man juda ham yaxshi ko'rdim. Hoji onalar kiyadigan konilarimiz bor shunaqa bir-biridan chiroyli. Razmerlari 40 dan 48 gacha. Enimdagisi 42 razmeri. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Qani, kimga sovg'a olmoqchi bo'lsanglar, kelinglar. Oyijoninglargami, buvijoninglargami bayramda bir xursand bo'ladigan bo'ldilar deb. Hammanglarni kutib qolaman. Kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli koni qaranglar. Ajoyib model. Man juda yaxshi ko'rdim. Рабочий кармашка lar bor. Badanga yoqadigan yumshoq narsa. Toshlarini qarang. Пуговица lar bilan bezab berilgan. Yenglari shunaqa фонарик qilingan. Ajoyib model. Kim oyisiga, buvisiga sovg'a olmoqchi bo'lsa, hammanglarni kutaman. Mani klientlarim ichida rosa sovg'a oladiganlari ko'p. Rosa yaxshi ko'raman. Sovg'a olgan oyisiga, buvisiga, o'zini yaqinlariga sovg'a olganlarni juda ham yaxshi ko'raman. Ularga har doim kelishtirib beraman. O'shaning uchun kelinglar. Hammanglarni kutaman, qizlar. Qizlarjonlar, bu koning chiroyliligini qarang. Qo'l ishlari bilan bezab berilgan. Ajoyib model. Yenglari фонарик qilingan. Shunaqa украшения lar bor. Juda chiroyli, qarang. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Enimdagisi 44 razmeri. Yumshoq итальянский shifon. Ajoyib model. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Shunaqa bayramona, shohona ko'ylaklarimiz bor. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni go'zalligini qaranglar. Juda chiroyli. Ajoyib model. Qo'l ishlari bilan bezab berilgan. Belida shunaqa пояс i bor, кармашка lari bor, yenglari фонарик qilingan. Satin bu, qizlar, yumshoq, yengil, ajoyib model. Razmerlari 42 dan 48 gacha. Enimdagisi 42 razmeri. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Shunaqa bahoriy chiroyli ko'ylaklarimiz bor. Bahorgi, yozgi sezonga hamma modellarimiz chiroyli bir-biridan. O'zim yaxshi ko'rdim. Hammanglarga olib keldim, mana olinglar. Kelinglar, hammanglarni kutaman. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni chiroyliligini qaranglar. Oldilari shunaqa украшения lar bor. Belini qaranglar, пояс i shunaqa chiroyli, yenglari shunaqa chiroyli. Воздушный, yengil, yumshoq, ajoyib model. Razmerlari 42 dan 48 gacha. Man 42sini kiyib ko'rsatdim. Bayramona, shohona, shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz bor. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Bir-biridan chiroyli modellarimiz. Qaranglar. Sizlarga yoqdimi? Menga juda ham yoqdi. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylagimiz, qaranglar. Toshlarni qo'l ishlari bilan bezab berilgan. Yenglari фонарик qilingan. Shunaqa chiroyli, ajoyib model. Razmerlari 42 dan 48 gacha. Enimdagisi 42 razmeri. Shunaqa bayramona, shohona, bahorgi, yozgi ko'ylaklarimiz ko'p. Kelinglar, hammanglarni kutamiz. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni go'zalligini qaranglar. Ajoyib model, juda chiroyli. Yengil, yumshoq, воздушный, bahorgi, yozgi, shunaqa chiroyli bayramona ko'ylaklar, qaranglar. Bir-biridan go'zal. Razmerlari 42 dan 48 gacha, enimdagisi 42 razmeri. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Kim oyisiga, buvijonisiga sovg'a olmoqchi bo'lsa bayramga, shunaqa bayramona ko'ylaklarimiz bor. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylak, qaranglar. Qo'l ishlari bilan bezab berilgan, yenglarini qaranglar. Juda chiroyli. Yengil, yumshoq, so'z topolmayman nima deyishga. Juda ajoyib model. Mana, kim oyisiga, buvijonisiga sovg'a olmoqchi bo'lsa, qizlar, kelinglar. Shunaqa chiroyli modellarimiz bor. Har doim qizlar deyman, yigitlar, sizlar ham kelinglar sovg'a olgan uyinglardagilarga, oyijon, buvijon, ayolinglarga. Mana shunaqa chiroyli modellarimiz bor. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz bor, qaranglar. Buni uch xil rangi bor. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Man 44ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa bayramona, shohona ko'ylaklarimiz juda ham ko'p. Lady Lorda kutaman hammanglarni, kelinglar. Qizlarjonlar, bu ko'ylakni chiroyliligini ko'ringlar. Go'zalligini ko'ringlar. Mana shunaqa chiroyli ko'ylaklarda davralarni to'rida o'tirishingizni tomosha qiling. Voy, juda chiroyli. Ajoyib model. Hammani ko'zi sizda bo'ladi. Shunaqa ajoyib modellarimiz juda ham ko'p. Buni uch xil rangi bor, qizlar. Razmerlari 44dan 50gacha. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Qizlar joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Buni boshqa rangi ham bor. Juda chiroyli, ajoyib. Razmerlari 44dan 50gacha. Man 44ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli konilarimiz juda ham ko'p. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlar joylar, bu konining chiroyliligini qaranglar. Ajoyib model, juda chiroyli. Kiyganda yumshoq, yengil. Razmerlari 42dan 48gacha. Enimdagisi 42 razmeri. Buni katta razmerlari o'zimizni 54larga keladi. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlar joylar, chiroyli model. Ajoyib, kiyganda juda chiroyli turadi. Razmerlari 42dan 48gacha. Man 42sini kiyib ko'rsatdim. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Qizlar joylar, двойка. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Bahorga shunaqa chiroyli, ajoyib model. Juda chiroyli. Man juda ham yaxshi ko'rdim. Razmerlari 44dan 50gacha. Man 44ini kiyib ko'rsatdim. Buni uch xil rangi bor. Hozir hammasini sizlarga namoyish qilib beraman. Juda chiroyli. Hammanglarni kutaman, kelinglar. Qizlar joylar, shunaqa chiroyli koni, qaranglar. Ajoyib, bayramona shunaqa yozgi, bahorgi konilarimiz. Bularchi pidjaki bilan koniga birga kostyumchik shunaqa. Juda chiroyli. Razmerlari 44dan 50gacha. O'zimizdan 56ga ham keladi. Katta 50 razmeri. Ajoyib model. Mana qaranglar. Hammanglarni Lady Lorida kutaman, kelinglar. Buni narxi 790 ming so'm. Qizlar joylar, shunaqa chiroyli koni, qaranglar. Двоечка, kiyganda juda chiroyli turadi. Sizlarga mana shu konini aksiya qilib beraman. Narxini 790 ming so'm. Razmerlari 44dan 50gacha. Eng kattasi o'zimizni 56ga ham keladi. Shunaqa chiroyli bayramona konilarimiz bor. Kelinglar, hammanglarni kutamiz. Qizlar joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar, kiyganda juda chiroyli. Ajoyib. Mana shunaqa украшения lar bor, yenglari shunaqa chiroyli. Фонарик qilingan. Ajoyib model. Razmerlari 36dan 42gacha. Большемерка. Man 38ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Lady Lorida kutamiz sizlarni, kelinglar. Qizlar joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Man uchini kiyib ko'rsatdim. Uchi menga katta bo'lib qolibdi, chunki man ozgincha ozdim. Mana qaranglar, menga katta turibdi. Lekin kiyib ko'rsatishim kerak, sizlarga kiyib ko'rsatdim. Razmerlari shunda 44dan 50gacha bo'ladi. 50 razmer o'zimizdan 58 ga ham keladi. Chunki большемерка tikilgan ekan, qizlar. Juda chiroyli model. Enidigisi shifon, кофточка si trikotaj, yubkasi ham trikotaj. Shunaqa chiroyli model. Yubkasini рабочий кармашка lar bor, beli резиночка da. Кофточка si ham shunaqa, bomberini ham рабочий кармашка lari bor. Shunaqa украшения lar bilan bezab berilgan. Kelinglar, qizlar, hammanglarni kutaman. Shunaqa bayramona, chiroyli bahorgi narsalarimiz juda ham ko'p. Hammalaringizni kutib qolamiz.